baş i. İkinci baş i. O'tira i. İkinci o'tira i. Ayaq i. İkinci ayaq i. Ulanma i. Yalğız i. İşlişipti, ikki eshit so'ngak talashib, bayram qipti meshiklar, chavak telishib. Til ustiga chiqolmay, muloqotdi Fatima, yirtilg'achqa kengligi yemab berdi Baima. Hadam tikkichi, akam yozg'ichi, singlim o'yinchi, men o'qig'ichi. Otasi quduq qazdi, bolasi she'r yozdi. It, te, it, it. I, she, ish, ish. I, g'a, shini qo'shsa, ishi bo'ladi. I, she, ishi, ishi. Atqa, ni qo'shsa, atni bo'ladi. A, te, at. Ne, ini, atni. Ağa, tini qo'shib, sini qo'shsa, atisi bo'ladi. A, te, iti, se, isi, atisi. Tepishmoq. İnaq bir oila kishilari bo'lib, er gilasga bak amroqga. U bugunmi ishga minish oldida xotiniga. Xotin, menga gilas uzib bergina, deb turibdi. Xotini idishga suv quyayotgan bo'lsa-mu, erning ko'nglini deb gilas uzib beribdi. Er gilasni elib yo'lda yigach zavodga beribdi ekan, ishga kechikib qoldi va boshlig'idan tanqid anglabdi. Er ishlab etib, ish pushqida o'ylang'ach bir tepishmoq tuzibdi. U uyga kelganda beliqi tepishmoqni xotiniga aytib beribdi. Ittiba mushukdi yo'q. Ikki chashqan tushukdi yo'q. Ilmakdi ba tuzdi yo'q. Tilimdi ba so'zdi yo'q. Gilasdi ba omiddi yo'q. Mejitdi ba mamuddi yo'q. Xotini bu tepishmoqni topolmay bolasidan so'rabdi. Balımı tapammadı. Qiziqarlıq bo'g'ini keyin ermo uning javobini unutib qilib, hozirgacha ishga bormay o'ylanayotgan ekmiş. Kichik do'st, siz uningga yordamlashib javobini tepishib bera olamsiz.